ham masalan hattoki qushlar olami ham o'zgaryapti. Nafaqat insoniyat olami, qushlar olami ham o'zgaryapti. Qaldirg'ochlar 2 marta tuxum qo'ysa nima deysiz? Oldin 1 marta tuxum qo'ygan, bola ochib uchirmoqni olib ketgan tamom. Ota-bobolarimiz ham hayron. Bular 2 marta qo'yib bola ochishga o'spek qilyapti. Qarang, zamonga qarab qaldirg'ochlar o'zgaryapti. Laylaklar qishda uchib ketmasa nima deysiz? O'z ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Mana Begobod yo'li to'la laylak. Mana bu tomon Sirdaryo. Farg'onada ham laylaklar bor. Oldin uchib ketishardi, bahorda kelardi. Bahor keldi, yoz bo'ldi. Laylak keldi, yoz bo'ldi degan qo'shiqlar bor edi. Endi demak aytilmaydimi bu qo'shiqlar? Demak endi bu o'chirib qo'yaylik ustamiz yaqin. Qarang, laylak umuman ketmayapti. Qishda sovuq qor izg'irinda uyasida miringa o'tiribdi. Mo'zana saqlab. Bu turishda bu kechasi dam oladimi yo o'zini saqlab chiqadi mo'zana. Istalbada yiqilib tushmaslik uchun. Uylarini qarang, oldin 2 qavatli uyda xullas. Laylakda uyasi 2 qavat. Tepasi detski, pasi ota-onasi uchun. Oldin 1 qavat uylar bo'lgan. Mana 1000 yillik uylar hozir ham Buxoro Samarqandda turibdi. 1 qavat bo'lgan xolos. Hozir 2 qavat. Zamonga qarab laylaklar ham o'zgaryapti. Tepada yoshlar. Yosh. Nima deydi? Farzandlar yashayapti tepada. Dala, tepaga chiqing. Tepadan yaxshi ko'rinar ekan xabar olsa. Tepaga chiqib olinsa oyoq, bolam oyoq. Qarib qoldim shekilli oyoq bo'lmayapti, shunga chiqolmayapman. Sizlar yosh chiqib shovrasizlar endi tepaga. Biz mana shu pastdan boraveramiz bizga. Sanlarga baliq qidiraverib, zakda yuraverib, oyoqdan ana bo'ldi. Qarang, laylaklar ham reumatizm. Shuning uchun pastroq yaxshi deb birinchi qavatda laylaklar ota-onasi tepada farzandlari yashayapti. Yana bir narsa, qarg'alarni qarang, qarg'a yozda uchib ketmasa nima deysiz endi? Bu qarg'a g'irt qishni qahraton sovuqdi qushi bu. Yo'q joyga tiqilgani qarang. Kimga joy yetmayapti? Bitta joyga ikkita belet sotilgan, to'g'rimi? A bu pastda ham yo'q, bu yerda nima? Past. Bu birinchi marta emas bu. Biz bir seansga 2 seans belet sotib olamizda. Joyni topib oladi deymiz. Yarmi gapdan qolib ketdinglar-da, mana sizlarga rahmim kelyapti prosta. O'tirib olinglar. O'tirib olinglar, xo'p. Sig'asizlar. Qora qarg'a yozda uchib ketmasa nima deysiz? Qop qora qarg'a 1000 marta ko'rganmiz. Qa deb qoldi har zamonda. Shunday qarg'a to'da bo'lib yuribdi aylanishib. Oldin uchib ketardi, oktyabr oyida qaytib kelishardi. Hozir umuman uchib ketmayapti. Qarg'ani ko'rdim. Qarang, paxsa devor ustida o'tiribdi. Mulshidek o'tirib havoni sig'ida. 50 gradus issiqda qora choponni kiyib olgan. Mulshidek o'tiribdi, og'zi katta ochiq. Tili ham qurib qolgan bo'lsa kerak. Tarasha bo'lmaydi. Ey, qora qarg'ani umuman qarg'ani terlaganini ko'rganmisizlar? Terlab ketyapti deb bechara. Makade ter chiqib ketyapti. Mulshi qotiribdi. Bir kulgim qistaydi, bir rahmim keladi, bir jahlim chiqadi. Oldiga bordim, bu qarg'a dedim. Nega bu havoni issiqda o'tiribsan, o'zingni o'zing qiynab? Ha, oldin uchib ketardinglar, kuzda kelardinglar. A bu nega bu ota-bolaning qilig'larini qilmasdan borib kelish bu qoldi sizlarda? Bu yozda ham shu yerda o'tiribsan desam, birinchidan san meni sanlama deydi. Men sandan kattaman deydi. 250ga kirdim, gaping bormi? Bilasan, qorg'a 300 yil yashaydi dedi. Men bilaman desam, mana shunaqa man 250ga kirganman. O'zbekchani ham bilar ekan bu qorg'a. 250 yilda buni borib kelaverganiga O'zbekistonga o'rganib ketganda bu ham. 250 yil yashaganini biladi-da. Hali birinchidan deydi, menga rahming kelmasin, men o'zim bilib turib qoldim deydi. Nimaga uchib ketmayapsiz desam, men endi qarib qoldim. Uchib yoqqa borishim kerak, u yoqdan uchib bu yoqqa kelishim kerak deydi. Bunday hisob kitob ko'rsam, menga nuvi gidni ekan deydi qarang. Qarg'aga vigidni nima foydasi bor ularga? Shuni ham hisob kitob qilyapti ekan.